Bugün 2023 yılın 19 iyun günü saat 16:30'larda Toshkent shahar Shohontohur tumani Qoratosh ko'chasida Cobalt, Nexia 3, Toyota Matiz hamda Tahoe rusumli jami 5 ta transport vositalari ishtirokida to'qnashuv sodir bo'lgan. Dastlabki o'rganishlarga ko'ra to'qnashuv natijasida tan jarohati olganlar yo'q. Burilishdan oldin tegishli tasmani o'z vaqtida egallab harakatlanmaslik hamda oraliq masofani saqlamaslik to'qnashuv yuzaga kelishiga sabab bo'lmoqda. Ikkinchi xonasidan Cobalt kelyapti. Ikkinchi xonasidan qayrilmoqchi bo'lyapti, lekin to'xtayapti. Keyin orqasidan harakatlanib keladigan Nexia 3, Nexia 3. Keskin to'rimiz beryapti, orqasidan bu qanaqa mo'rni? Hayotda o'zi masofa qolmagandek to'rimiz bilan ketib uryapti, to'rimiz bilan ketib uryapti. Rul boshqaruvini yo'qotayapti-dagi Nexia 3 Cobalt turyapti. Cobalt rul boshqaruvini yo'qotib, qaram-qarshidan qayrilmoqchi bo'layotgan Matiz'ga loppalab urilyapti. Joyim birinchi qanasa turibman-ku burilayotgan joyim. Siz to'xta chizig'igacha qaysi tasmada keldingiz? Ikkida keldim, lekin nima qara? Siz to'xta chizig'igacha yaqinlashishdan oldin, ancha oldin o'z burilmoqchi bo'lgan yo'nalishdagi eng chetki tasmani egallashingiz kerak edi. Cobalt Cobalt'dan keyin Nexia 3 keyinsiz kelyapsiz. Mana bu reski tormoz bosdi, chunki bu olib qochdi Cobalt'dan, olib qochdi, ya'ni o'zi masofasini aniq qilmoqchi endi. Men o'zim masofam ushlamadim. Qanaqa, misol uchun reski bosdi, aytib sizga. Xuddi Galilotga o'xshab sirg'andi asfaltda bor-ku. Agar birni turganingizda meni urmasdi, teng kelmadan ham ketib yuborardi. Ikkidan kelgizdi, turtibordiz meni. Bular agar ikkidan kelmaganlarida meni urmasdilar. Ikkilanib keldilar keyin, chapga burilaymikin, burilmaymikin deb. Shuni o'tib ketishingiz kerak edi, ayoni aylanib ketsangiz, mushuncha taxmasa bo'lmasdi. Cobalt chorrahaga kirguncha qaysi polosadan harakatlanib keldi? Ikkidan. Ikkidan, lekin chorrahani o'rtasiga, pastli o'rtasiga chiqib, keyin birinchi polosada qayrilib olishga to'xtadi. Dastlabki o'rganish jarayonida haydovchilarning mastlik holati ham Alcatel 8000S rusumli Alcatel moslamasida tekshirilmoqda. Demak, hozirgi vaqtda 2 nafar haydovchimiz tekshirildi. Shunaqami? Yana 3 nafar haydovchi tekshirishlar amalga oshiriladi. Hali mazik alomati topilgan. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan tegishli hujjatlar to'planib, surishtiruv olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan yo'llarda tezlikni me'yordan oshirmasdan oraliq masofani saqlab, shuningdek chapga yoki o'nga burilmoqchi bo'lgan yoki qayrilib olmoqchi bo'lganlarda oldindan tegishli tasmani egallab harakatlanishlarini so'rab qolamiz. O'zingizni asrang.